Haqiqat. Kel Newport. Chalg'ituvchi dunyoda muvaffaqiyat sirlari. Kartalar dastasini yodlang. 5 daqiqa ichida Daniel Kilov quyidagilardan istaganini yodlab olishi mumkin. Chiylab tashlangan karta dastasi, 100 ta ixtiyoriy raqamlar qatori yoki 115 ta abstrakt shakllar. Bu bo'yicha Avstraliya milliy rekordini o'rnatgan. Shu bois Kilovning yaqinda Avstraliyadagi xotira chempionatida qatorasiga kumush medallarni qo'lga kiritgani sizni hayratga solmasin. Kilovning o'tmishini nazarda tutsak, uning aqliy atletga aylangani hayratlanarlidir. Men g'ayriodatiy xotira bilan tug'ilmaganman, dedi menga Kilov. Darhaqiqat, o'rta maktabda u o'zini faromishxotir va palapartish o'quvchi deb hisoblagan. Darslarni o'zlashtira olmay qiynalgan. Oxir-oqibat unga diqqat yetishmasligi sindromi tashxisi qo'yilgan. Mamlakatning xotira bo'yicha eng muvaffaqiyatli va ko'zga ko'ringan chempionlaridan biri Tansel Ali bilan tasodifiy uchrashuvidan so'ng Kilov o'z xotirasini jiddiy mashq qildirishni boshladi. Kollejni bitirgunicha milliy musobaqada o'zining ilk medalini qo'lga kiritishga ulgurdi. Uning jahon miqyosidagi aqliy atletga bu qadar tez aylanishi misli ko'rilmagan hodisa emasdi. Ilmiy mavzularda yozuvchi Joshua Foer 2006-yilda bir yillik qizg'in mashqlardan so'ng AQShning xotira bo'yicha chempionatida g'olib chiqdi. O'z yutug'i haqida 2011-yildagi bestseller kitobi Einstein bilan oyda sayohatda hikoya qildi. Ammo Kilovning hikoyasidagi biz uchun muhim jihat uning o'z xotirasini jadal mashq qildirayotganda akademik ko'rsatkichlari qay ahvolda bo'lganidir. Xotirasi ustida ishlay turib, u diqqat yetishmasligi sindromidan qiynalgan talabalikdan Avstraliyadagi eng nufuzli universitetni birinchi darajali diplom bilan bitirishgacha bo'lgan mashaqqatli yo'lni bosib o'tdi. Shuningdek, tez orada u mamlakatning eng yaxshi universitetlaridan birining doktorlik dasturiga qabul qilinib, hozirda taniqli faylasufning ilmiy rahbarligida ishlamoqda. Kilovdagi bu o'zgarishlarning bir izohi Sent-Luisdagi Washington universitetida xotira laboratoriyasini yurituvchi Genri Rodiger rahbarligidagi izlanishlar xulosasidir. 2014-yilda Rodiger va uning sheriklari bitta guruhni kognitiv testlar to'plami bilan San-Diegoda o'tkazilgan ekstremal xotira turniriga yubordi. Ular sara xotira egalari boshqalardan nimasi bilan farq qilishini o'rganishni istardilar. Xotira atletlari va boshqa oddiy odamlar o'rtasidagi eng katta farqlardan biri xotiraning emas, balki diqqatning o'lchovi bo'lmish aqliy qobiliyatdadir, deya tushuntirdi Rodriger. New York Times'dagi blogida ushbu qobiliyat diqqat nazorati deb nomlanadi va ishtirokchining diqqatni bir joyda ushlab turish qobiliyati o'lchovi hisoblanadi. Xotira mashg'ulotining kutilmagan oqibatlaridan biri diqqatni jamlash qobiliyatingiz yaxshilanishidir. Keyinchalik bu qobiliyat teran mehnat talab qiluvchi har qanday vazifani bajarishda samarali qo'llanishi mumkin. Demak, taxmin qilish mumkinki, Daniel Kilov o'zining tengi yo'q xotirasi tufayli a'lochi talaba bo'lmadi. Aksincha, xotirani yaxshilashga intilishi unga tasodifan akademik jihatdan o'sishi uchun zarur bo'lgan teran faoliyat bilan mashg'ul bo'lishga imkon yaratdi. Men bayon qilgan strategiya Kilov mashqlarini siz ham takrorlashingiz va siz ham unikidek muvaffaqiyatga erishishingizni ta'minlaydi. Xususan, u sizdan ko'pgina aqliy atletlarning repertuaridagi standart, ammo juda ta'sirli mahoratni o'rganishni talab qiladi. Chiylangan kartalarning tartibini yoddan ayta olish. Men sizga o'rgatadigan kartalarni yodlash uslubi ushbu qiyin mashq haqida juda yaxshi biladigan Ron White'ga tegishli. U AQShning sobiq xotira chempioni va kartani yodlash bo'yicha jahon rekordchisi. White ta'kidlagan birinchi narsa bu professional xotira atletlar yodlashga urinmasligidir. Ya'ni ular ma'lumotga qayta-qayta qarab, uni miyada takrorlamaydi.
Esda saqlashga bunday yondashuv garchi ko'plab talabalar orasida mashhur bo'lsa-da, miyamizning ishlash tarzini xato tushunish oqibatidir. Biz abstrakt, mavhum axborotni tezda o'zlashtira olmaymiz, ammo ko'rinadigan narsalarni yaxshi eslab qolamiz. Hayotingizda yaqinda sodir bo'lgan biror unutilmas voqeani eslang. Ehtimol, konferensiyaning ochilish marosimida ishtirok etganingiz yoki bir muncha vaqt ko'rishmagan do'stingizni uchratib qolganingiz. Iloji boricha aniq tasvirlashga harakat qiling. Ushbu ssenariylarda aksariyat odamlar voqeani hayratda qoldiradigan darajada tiniq eslab qoladi, vaholanki o'sha paytda barchasini eslab qolishga urinishmagan ham. Mabodo o'sha hodisalar bo'yicha xotiradagi tafsilotlarni hisoblab chiqsangiz, ularning umumiy sonidan hayron qolasiz. Aniqroq aytganda, ma'lumot to'g'ri qabul qilinsa, ongingiz juda ko'p tafsilotlarni saqlab qolishi mumkin. Ron Whitening kartani eslab qolish texnikasi shunga asoslanadi. Katta hajmli ma'lumotni eslab qolishga tayyorgarlik ko'rish uchun White uyingizdagi 5 ta xona bo'ylab yurayotganingizni tasavvur qilishni maslahat beradi. Ehtimol, eshikdan kirarsiz, dahlizdan o'tib hammomga, undan mehmonlar uchun atalgan yotoqxonaga, so'ng oshxonaga kirib, zinapoyangizdan yerto'laga tusharsiz. Har bir xonada ko'rgan narsalaringizning aniq tasvirini tasavvur qiling. O'zingizga ma'lum bo'lgan joyni qiyinchiliksiz eslayotgan bo'lsangiz, har bir xonadagi 10 tadan narsani miyangizga muhrlang. White ushbu buyumlar qalam kabi mitti emas, stol kabi katta, esda qolarli bo'lishini tavsiya qiladi. Keyin har bir xonadagi ushbu buyumlarga qarab chiqish bo'yicha ketma-ket tartibini belgilang. Masalan, dahlizga kiraverishdagi gilamcha, keyin gilam yonida turgan poyabzallarga, keyin esa poyabzal ustidagi o'rindiq va boshqalarga qarashingiz mumkin. 50 ta buyumni jamlagach, hovlingizdan yana 2 ta buyum qo'shing. Shu bilan kartalar soniga teng buyumlar tasavvuringizda jam bo'ladi. Ushbu xona aylanish mashqini har bir xonadagi buyumlarni belgilangan tartibda ko'rib chiqib bajaring. Ushbu turdagi eslab qolish sizga tanish joylar va narsalarning vizual suratlariga asoslangani uchun maktab davridagi oddiy yodlashdan osonroqligiga amin bo'lasiz. Kartalarni eslab qolishga tayyorgarlikning ikkinchi bosqichi yodda qoladigan odamni yoki narsani 52 kartaning har biri bilan bog'lab chiqishdir. Ushbu jarayonni osonlashtirish uchun karta va mos keladigan buyum o'rtasidagi mantiqiy bog'liqlikni saqlashga harakat qiling. White Donald Trumpni qirol olmos bilan bog'lashni misol keltiradi, chunki olmos boylikni anglatadi. Ixtiyoriy kartani dastadan tortib, unga bog'langan tasvirni darhol eslamaguningizcha shu usulda mashq qiling. Avvalgidek esda qolarli vizual tasvirlar va assotsiatsiyalardan foydalanish mazkur aloqa o'rnatish mashqini ancha soddalashtiradi. Bu aytilgan 2 bosqichni bir marta uddalasangiz kifoya. So'ngra kartalarni eslab qolishda undan qayta-qayta foydalanishingiz mumkin. Ushbu bosqich bajarilgandan so'ng siz asosiy ishga tayyorsiz. Yangi chiylangan dastadagi 52 karta tartibini imkon qadar tez eslab qola olasiz. Bu yerda usul juda sodda. Uyingizni kezishni boshlayvering. Har bir buyumga duch kelganingizda chiylangan dastadagi keyingi kartaga qarang va unga mos keladigan biror bir odam yoki narsaning o'sha buyum yonida esda qolarli nimadir qilayotganini tasavvurda gavdalantiring. Masalan, agar oyog'ingiz ostidan chiqqan birinchi element sholcha bo'lsa va birinchi karta qirol olmos bo'lsa, Donald Trumpning dahlizdagi sholchada qimmatbaho tuflisining loyini artib turganini tasavvur qiling. Aqliy tasvirlarni mos tartibda buyumlar bilan bog'lab, xonalarni diqqat bilan ko'zdan kechirishda davom eting. Xonani ko'rib bo'lgach, tasvirni mustahkamlash uchun bir necha marta ketma-ket yana aylanib chiqishingiz ham mumkin. Va nihoyat, tugatgach, karta dastasini do'stingizga berib, ularning tartibini adashtirmay aytib, uni qoyil qoldiravering. Albatta, buni amalga oshirish uchun shunchaki har bir esda qolarli odam yoki narsani tegishli kartaga bog'lab, tasavvuringizda yana ko'proq aylanib chiqishingiz mumkin.
Agar o'zingizdan oldin o'tgan ko'plab aqlli atletlar singari ushbu texnikadan foydalansangiz, bir necha daqiqada butun kartani eslab qolishni o'zlashtirib olasiz. Do'stlaringizni lol qilishdan ham muhimrog'i, bunday mashg'ulotlar ongingizni chiniqtiradi. Yuqorida tavsiflangan bosqichlardan o'tish uchun diqqatni qayta va qayta aniq maqsadga yo'naltirish kerak. Og'irlik ko'taradigan mushak singari bu diqqatni jamlash qobiliyatingizni kuchaytiradi va alaloqibat qiyinchiliksiz teranroq ishlashga imkon beradi. Ammo shuni ta'kidlash joizki, kartani eslab qolishda alohida mo'jizaviy narsa yo'q. Bo'linmas diqqatni talab qiluvchi har qanday tizimli tafakkur buni eplashi mumkin. Xoh u Adam Merlin singari Talmudni o'rganish bo'lsin, xoh samarali meditatsiya bilan shug'ullanish yoki qo'shiqning gitara bilan kuylangan musiqa qismini eshitib o'rganish bo'lsin. Agar kartani eslab qolish sizga g'alati tuyulsa, ayni shunday aqliy talablar qo'yuvchi boshqa mashg'ulotlar bilan almashtiring. Ushbu strategiyaning kaliti uning alohida tafsilotlari emas, balki diqqatni mashq qilish ishtiyoqingiz qanchalik kuchli bo'lsa, uni jamlash qobiliyatingiz ham shunchalik kuchli bo'lishi haqidagi g'oyadir. 3-qoida. Ijtimoiy tarmoqlardan voz keching. 2013-yilda muallif va raqamli media bo'yicha maslahatchi Baraton de Turston bir tajriba o'tkazdi. Ya'ni 25 kun muddatga Facebook, Twitter, Foursquare mazkur tarmoq 2011-yili uni Mayor of the Year deb e'lon qilgandi va hatto elektron pochtasiz yashashga qaror qildi. Unga tanaffus kerak edi. Do'stlari internetsiz yashay olmaydigan odam deya ta'riflagan Turston o'z hisob kitobiga ko'ra tajriba o'tkazgunigacha bo'lgan 1 yil mobaynida 59 mingdan ortiq elektron xat jo'natgan va Facebookda 1,5 mingta post qoldirgan. Men kuyib kul bo'lgandim, qovurilib adoyi tamom bo'lgandim, deydi u. Turstonning tajribasi to'g'risida uning Fast Company jurnalida bosh maqola bo'lib chiqqan Unplug sarlavhali maqolasi orqali bilamiz. Unda aytilishicha, Turstonning internetsiz yashay olishiga ko'p vaqt ketmagan. Dastlabki haftaning oxiriga kelib, kunlarning sokin ritmiga ancha o'rganib qoldim. Yangiliklardan bebahra qolganimdan ham unchalik qayg'urmasdim. Garchi internetda o'zimning mavjudligimni ko'rsatib turmasam ham, men o'z mavjudligimni his qila boshladim, deydi u. Turston notanish odamlar bilan jonli suhbatlashishni boshladi. Instagramsiz ham ovqatni huzur qilib yeydigan bo'ldi. Velosiped sotib oldi. Twitterda daydimasangiz, velosipedni minish osonroq bo'larkan. Lekin internetsiz kunlar tez tugab qoldi, deya xitob qiladi Turston. U boshqarishi kerak bo'lgan biznes startaplar va sotiladigan kitoblar bor edi. Shu bois o'sha 25 kun o'tgach, yana onlayn dunyoga qaytishga majbur bo'ldi. Baraton de Turstonning tajribasi Facebook, Twitter va Instagram kabi ijtimoiy tarmoqlar, Business Insider va BuzzFeed kabi axborot ko'ngilochar saytlar bilan munosabatimiz yuzasidan ikki narsani urg'ulaydi. Bu onlayn chalg'ituvchi ikki kategoriyani quyida bir nom bilan tarmoq vositalari deb atayman. Mazkur tajriba urg'ulaydigan birinchi jihat, ushbu vositalar vaqtimizni bo'laklaydi va diqqatni jamlash qobiliyatimizni susaytiradi. Bu borada bahsga hojat yo'q. Buni har birimiz his qilamiz. Bu ko'pchilik uchun real muammoga aylandi. Lekin agar teran ishlash qobiliyatingizni oshirishga urinayotgan bo'lsangiz, muammo ayniqsa og'irlashadi. Oldingi qoidada diqqatni charxlashga yordam beradigan bir nechta strategiya haqida ma'lumot berdim. Agar siz mashq qilish bilan bir vaqtning o'zida avvalgi Baraton de Turstondek ish tutsangiz, ya'ni bunday mashqlardan boshqa vaqtda har turli ilovalar va brauzerlar sizni chulg'ab olishiga imkon bersangiz, urinishlaringiz samarasi pasayadi. Iroda kuchingiz cheklangan, diqqatni o'ziga tortadigan jozibador vositalar qanchalik ko'p bo'lsa, muhim narsaga diqqatni jamlash shunchalik qiyin bo'lib boraveradi.
Teran mehnat qilish san'atini egallash uchun vaqtingiz va diqqatingizni boshqarishni bilishingiz lozim, toki o'sha jozibador ermaklar ularni o'g'irlab qo'ymasin. Ushbu chalg'ishlarga qarshi kurashni boshlashdan oldin jang maydonini yaxshiroq bilib olishimiz kerak. Thurstonning tajribasi urg'ulaydigan ikkinchi jihat aqliy mehnat kishilari tarmoq vositalari va diqqat masalasini anglashda ojizdir. Mazkur vositalar vaqtini o'g'irlashidan tashvishga tushgan Thurston o'zi uchun yagona yo'l internetdan foydalanishni vaqtincha batamom to'xtatish degan to'xtamga keldi. Internetdan ta'tilga chiqish ijtimoiy media va axborot ko'ngilochar resurslar butun madaniyatimizni zabt etayotgan bir vaqtdagi keskin chora edi. Ushbu masalaga nisbatan berilgan bu ikki javob bilan bog'liq muammo shundaki, bu ikki tanlov naf berishga xalal beradigan darajada jo'ndir. Chunki internetdan voz kechish ko'pchilikka imkonsizdek tuyuladi. Agar chalg'ishlar haqida yozayotgan jurnalist bo'lmasangiz, albatta. Hech kim Baratunde Thurstonga ergashmoqchi emas. Bu reallik bizda yagona muqobil yo'l qoldiradi. Hozirgi chalg'igan holatimizni muqarrar voqelik sifatida qabul qilish. Thurston internetdan dam olib, qanchalik fikri tiniqlashib qolmasin, baribir internetdan cheklanish tajribasi tugagach, qayerdan boshlagan bo'lsa o'sha yerga, diqqati va vaqti tarqoq holatga qaytdi. Ushbu bobni yozishni boshlagan kunimda, ya'ni maqolasi Fast Company'da nashr qilinganidan atigi 6 oy o'tib, Thurston tongda uyqudan uyg'onganidan keyin dastlabki bir necha soat ichida Twitterga 10 dan ortiq post qo'yishga ulgurdi. Bu qoida 3-variantni taklif qilib, bizni bu girdobdan olib chiqish yo'lini ko'rsatadi. Tarmoq vositalari unchalik yomon emasligini va ularning ba'zilari muvaffaqiyatingiz va baxtingiz uchun juda muhim bo'lishi mumkinligini qabul qilish, ayni chog'da sayt vaqtingiz va e'tiboringizni band qilishiga qat'iy chegara qo'yish va bunday vositalardan kamroq foydalanish. Sizdan Baratunde Thurston 2013-yilning 25 kunida sinab ko'rgani kabi internetdan butkul voz kechishni so'ramayapman. Aksincha, uni shunday keskin qarorga kelishiga undagan chalg'ituvchi giper aloqadan voz kechishingizni so'rayapman. O'rtada oraliq hudud bor. Agar teran ishlash odatini shakllantirishga jazm qilgan bo'lsangiz, o'sha hududda bo'lish uchun kurashishingiz kerak. Tarmoq vositalarini tanlashda ushbu oltin oraliqni topishdagi birinchi qadamimiz aksariyat internet foydalanuvchilari odatda qanday tanlov qilishini tushunishdir. 2013-yilning kuzida Facebook'dan foydalanmasligim sabablari to'g'risidagi maqolamni yozish asnosida bu haqda tushuncham boy edi. O'sha maqolam kimnidir ayblash emas, shunchaki izoh berish mazmunida bo'lsa ham maqolani o'qigan ko'plab odamlar menga murojaat qilib, mazkur tarmoqdan foydalanishning afzalliklarini asoslashga urindi. Mana ular keltirgan asoslardan ayrimlari. Vaqtni xush o'tkazish ehtiyoji Facebook'ga bo'lgan dastlabki qiziqishimga sabab bo'ldi. Do'stlarim nimalar qilayotganini ko'rishim, qiziq fotosuratlar ulashishim, izoh yozishim mumkin. Facebook'dan foydalana boshlaganimda nima uchun bunday qilayotganimni bilmaganman. Shunchaki qiziqish ortidan qisqa badiiy hikoyalar forumiga a'zo bo'ldim. U yerda esa hikoyanavislik bo'yicha kamchiliklarni to'g'rilash bilan birgalikda ajoyib do'stlar orttirdim. Facebook'dan foydalanishimga sabab u yerda maktabda birga o'qiydigan tanishlarimning hammasi bor. Mana shu javoblardan keyin meni hayratga solgan narsa ular keltirgan sabablarning ahamiyatsizligi edi. Men, masalan, ushbu ro'yxatdagi birinchi sharh egasining Facebook orqali vaqtini choq o'tishiga shubha qilmayman, lekin tarmoqqa kirmasdan burun uning hayotida boshqa ko'ngilochar narsalar ham bo'lganiga aminman. Agar bu tarmoq kutilmaganda o'chib qolsa ham, ushbu foydalanuvchi zerikishdan xalos bo'lish yo'lini topadi. Facebook shunchaki o'sha ko'ngilochar vositalar safiga qo'shilgan xolos. Ikkinchi sharh egasi esa hikoyanavislar forumida do'stlar orttirganini aytdi. Bunaqa do'stlarning borligiga shubha qilmayman, lekin ularning do'stligi kompyuter orqali qisqa yozishmalardan nariga o'tmasligini nazarda tutsak, juda sayoz do'stlik deyish mumkin.
Bunday do'stlikda yomonlik yo'q, ammo ular o'sha foydalanuvchining ijtimoiy hayotiga deyarli daxl qilmaydi. Maktabdagi do'stlari bilan qayta aloqa bog'lagan izoh egasi haqida ham shu gaplarni aytish mumkin. Buyam yaxshi ermak, lekin foydalanuvchining ijtimoiy aloqadorligi yoki baxti uchun unchalik ahamiyatli emas. Ochig'i, ijtimoiy tarmoqlarning yuqorida aytilgan afzalliklarini qoralamoqchi emasman, chunki ular haqida hech qanday aldamchi yoki xato tushunchalar yo'q ham. Men ta'kidlayotgan jihat bu afzalliklarning ahamiyatsiz va muntazam emasligidir. Aksincha, agar siz kimdandir butun jahon internet to'ri yoki elektron pochtaning foydalarini aytib berishni so'rasangiz, bahs ancha aniq va qizg'in bo'lardi. Ushbu fikrga siz shunday javob berishingiz mumkin. Qiymat baribir qiymatdir. Agar Facebook kabi tarmoqdan kichik bo'lsa ham foyda topsangiz, nega undan foydalanmasligingiz kerak? Men bunday fikrlashni har qanday foyda tafakkur tarzi deb atayman, chunki u har qanday foydani tarmoq vositasidan foydalanish uchun yetarli asos deb hisoblaydi. Batafsil sharhi shunday. Tarmoq vositalarini tanlashda har qanday foyda yondashuvi. Agar undan foydalanishda qandaydir naf ko'rsangiz yoki muhim nimanidir o'tkazib yuborishdan cho'chisangiz, o'sha tarmoq vositasidan foydalanishga asosingiz bor. Ushbu yondashuvning kamchiligi shundaki, u o'sha tarmoq vositalarining barcha salbiy oqibatlarini e'tibordan chetda qoldiradi. Bu tarmoqlarga bog'lanib qolish oson. Ular sizning kasbiy va shaxsiy maqsadlaringiz, xususan teran ish yo'lidagi harakatlardan vaqtingiz va diqqatingizni chalg'itadi. Oxir-oqibat, agar siz ushbu vositalardan me'yordan ortiq foydalansangiz, holdan toyasiz va Baratunde Turston va u kabi millionlab odamlarni bezovta qilgan o'ta chalg'ish holatiga tushib qolasiz. Aynan shu yerda har qanday foyda yondashuvining ayyor tabiatiga duch kelamiz. Tarmoq vositalaridan foydalanish zararli bo'lishi mumkin. Agar foyda va zararni tarozida tortmay, miltiragan har qanday foydani bu vositalardan betizgin foydalanish uchun bahona qilsangiz, u holda aqliy faoliyat dunyosida muvaffaqiyat qozonish qobiliyatingizni beixtiyor asta-sekin yo'qotasiz. Xolis qarasak, bu xulosa ajablanarli emas. Tarmoq vositalari masalasida biz har qanday foyda yondashuviga ancha o'rganib qolganmiz. Vaholanki, ushbu yondashuvni malakali mehnat kontekstiga qo'yib, kengroq qarasak, bu vositani tanlashning ancha g'alati va eskirgan yondashuvi bo'lib ko'rinadi. Soddaroq qilib aytganda, birinchi qismda bayon qilganimiz internetni rad etyapsizmi? Demak, buzg'unchisiz. Qabilidagi ritorikalarni chetga surib o'ylasangiz, tarmoq vositalari vosita sifatida temirchining bolg'asi-yu rassomning mo'yqalamidan farq qilmasligi, ustasining qo'lida hammasi ham birdek foydaliligini tushunasiz. Tarix mobaynida malakali ishchilar yangi vositalarni qabul qilishda doim ehtiyotkor va shubhachi bo'lgan. Bu kishilar internetga kelganda o'sha ehtiyotkorliklarini ko'rsatmasligiga hech qanday sabab yo'q. Ularning raqamli texnologiya bilan ishlashi esa bu reallikni o'zgartirmaydi. Ehtiyotkorlik bilan vositani boshqarish nimani anglatishini tushunishga yordam berish uchun raqamli emas, analog vositalar bilan tirikchilik qiladigan va muvaffaqiyatli faoliyati davomida ushbu vositalar bilan murakkab munosabatlarga tayanadigan kishi bilan suhbat qurish mantiqan to'g'ri bo'ladi. Maqsadimizga muvofiq keluvchi o'shanday sifatlarga ega insonni topdim. U muvaffaqiyatli va ishonchli fermerga aylangan Forest Pritchard ismli kishi. Forest Pritchard Kolumbiya okrugi g'arbida undan 1 soatlik yo'lda joylashgan Moviy tog' tizmalari vodiysidagi fermalardan biri bo'lmish Smith Meadows oilaviy fermasini boshqaradi. Bilishimcha, u otasidan ferma boshqaruvini qabul qilib olgach, darhol an'anaviy monokultura usullaridan voz kechib, faqat o't-o'lanlar bilan oziqlanuvchi qoramollarning go'shtini yetishtirib berishga mo'ljallangan yangicha usulni joriy qildi. Ferma ulgurji savdoni shunchaki chetlab o'tmoqda. Smith Meadows mahsulotlarini Whole Foods supermarketlaridan ham topa olmaysiz. Ular Washingtondagi metro hududidagi go'sht bozorlarida iste'molchilarga bevosita yetkazib beriladi.
Bu ferma kichik o'zgarishlar kamdan-kam hollardagina ish beruvchi sanoatda muvaffaqiyatli ishlamoqda. Men Pritchard bilan ilk marotaba Merilend shtatidagi Takoma parkidagi mahalliy go'sht mahsulotlari bozoridagi o'z savdo rastasida uchrashdim. Uning shu yerlik xaridorlardan bo'yi bir qarich balandligi va fermerlarga xos rangi uniqqan flanel kiyib turishi Pritchardni o'ziga ishongan hunarmandga o'xshatardi. Unga o'zimni tanishtirdim, chunki fermerlik bu vositalarni puxta boshqarishga bog'liq bo'lgan mahoratdir va analog soha hunarmandi bu muhim vazifani qanday uddalayotganini bilishni istardi. Xashak tayyorlash jarayoni yaxshi misol. Bu shunday mavzuki, u haqda sizga uning tagidagi iqtisodni tiqishtirmasdan ham asosiy g'oyani bemalol aytib bera olaman, dedi u mavzu bo'yicha suhbatlarimizning birida. Pritchard Smith Meadowsni boshqarish ishini qo'lga olgan kezlarda mollar o'zi yaylovda o'tlay olmaydigan qish vaqtida ularni boqish uchun xashakni fermaning o'zi tayyorlagan. Xashak tayyorlash xashak preslovchi qurilma yordamida amalga oshiriladi. U traktor orqasiga tirkaladigan quritilgan o'tni xashak bog'lamiga aylantirib beruvchi qurilma ekan. Agar sharqiy sohilda qoramol boqayotgan bo'lsangiz, xashak preslovchi qurilmangiz bo'lishi shart. Jonivorlarga xashak kerak. O'z yeringizda o'sib yotgan o't bo'lsa-yu, uni sotib olish uchun nega pul sarflash kerak? Agar fermer aqliy mehnat kishilari qo'llaydigan har qanday foyda yondashuvini qabul qilsa, demak u albatta xashak preslovchi qurilma sotib oladi. Pritchardning tushuntirishicha, agar fermer rostdan ham shunday sodda fikrlash tarzini qabul qilgan bo'lsa, men uning mulkida sotiladi degan yozuv paydo bo'lgunga qadar kun sanardim. Pritchard fermerlikning ko'plab tajribali kishilari singari vositalarni baholashda yanada puxtaroq o'ylaydi. U xashak preslovchi masalasida ham shunday qildi. Uni tezda sotuvga qo'ydi. Smith Meadows o'ziga kerakli xashakni sotib oladi. Mana nima uchun dastlab xashak tayyorlash uchun ketadigan sarf xarajatlarni ko'rib chiqishdan boshlaymiz, deydi Pritchard. Birinchidan, yoqilg'i, ta'mirlash sarf xarajatlari bor va xashak preslovchi qurilmani saqlash uchun ombor kerak. Kamiga soliq ham to'lashingiz lozim. Bular hisoblasa bo'ladigan xarajatlar edi. Ko'proq e'tibor talab qiladigani imkoniyat xarajatlari bo'lib chiqdi. Fermerning o'zi shunday izohlaydi. Agar men yoz bo'yi xashak to'plasam, boshqa ish bilan shug'ullana olmayman. Masalan, hozir unga ketadigan vaqtni tovuq ko'paytirishga sarflayapman. Bular qo'shimcha daromad deganidir, chunki ularni sota olaman. Shuningdek, ularning go'ngidan tuproq sifatini yaxshilash uchun foydalanishim mumkin. Shunday qilib, sotib olingan xashakning ikkilamchi qiymatini baholashda bir nozik masala chiqadi. Zaxira uchun pichan sotib olyapman, ammo ayni damda go'sht sotyapman. Shuningdek, yerimga esa go'ng solyapman. Bularning hammasi pichanga to'langan pul evaziga. Bundan tashqari, butun yoz mobaynida yerimga og'ir texnika kiritib, tuproqni zichlashdan ham qutuldim, deydi fermer. Pritchard xashak preslovchi bo'yicha yakuniy to'xtamga kelayotganida moliyaviy xarajatlarga ham ko'z yumib, uning o'rniga o'z yerining uzoq muddatli unumdorligiga ko'proq e'tibor qaratdi. Ana shu sabablarga ko'ra Pritchard zaxira xashakni sotib olish yer unumdorligini ta'minlaydi degan xulosaga keldi. Chunki tuproq unumdorligi muhimroq edi, deydi Pritchard. Bundan xulosa qilish mumkinki, xashak preslovchi qurilma sotilishi kerak. Pritchardning vosita tanlash bo'yicha qarorining murakkabligiga e'tibor bering. Ushbu murakkablik muhim bir voqelikni oshkor qiladi. Vositaning biror bir foydasi borligi unga mablag', vaqt va e'tibor sarflash uchun yetarli asos deyish bu sohada kulgili hisoblanadi. Albatta, xashak preslovchi qurilmaning ham nafi bor. Firma texnik ta'minoti do'konidagi har qanday vosita foydali. Shu bilan birga ularning salbiy jihatlari ham bor. Pritchard ushbu qarorning ijobiy bo'lishini kutgan. U bu qarorga aniq bir asos bilan keldi. Uning sharoitida tuproq salomatligi kasbiy muvaffaqiyati uchun hayotiy muhim ahamiyatga ega. Ana shu asos uning qaysi bir vositani tanlashini hal qildi. Agar siz o'zingizda teran mehnat odatini shakllantirmoqchi bo'lsangiz, aqliy faoliyat kishisi bo'lsangiz, vosita tanlashga boshqa malakali ishchilar,
deylik, fermerlar kabi ehtiyotkorlik bilan yondashishingiz kerak. Ushbu strategiyasini umumlashtirib, uni vositalarni tanlashda ustalar yondashuvi deb atadim. Bu nom vositalar oxir-oqibat kasbiy hayotda katta maqsadlarga erishish uchun yordam berishini ta'kidlaydi. Vositalarni tanlashda ustalar yondashuvi. Professional va shaxsiy hayotingizda muvaffaqiyat va baxtni belgilaydigan asosiy omillarni aniqlang. Vositani uning ushbu omillarga ijobiy ta'siri salbiy ta'siridan sezilarli ko'p bo'lsagina qabul qiling. E'tibor bering, vosita tanlashga nisbatan ustalar yondashuvi har qanday foyda yondashuviga qarama-qarshidir. Har qanday foyda yondashuvi har qanday ehtimoliy foydani ham vositadan foydalanish uchun yetarli asos deb belgilasa, ustalar yondashuvi aksincha, vositaning foydasi siz uchun muhim bo'lgan omillarga bevosita ta'sir qilishi va salbiy oqibatlari foydasidan oz bo'lishini taqozo etadi. Ustalar yondashuvi tarmoq vositalarining foydali jihatlarini inkor etmaydi va texnologiyalarning qay biri yaxshi, qay biri yomon ekanligi borasida avvaldan xulosa qilmaydi. Aksincha, u xuddi mahoratli ishchilar asrlar mobaynida o'z vositalarini tanlashda qo'llagani kabi, tarmoq vositalari ham jiddiy mulohaza bilan tanlanishi kerakligini ta'kidlaydi. Ushbu qoidada keltirilgan 3 strategiya har qanday foyda yondashuvidan voz kechib, vaqt va diqqatingizni oluvchi vositalarni tanlashda mulohazakor ustalarning falsafasini qo'llashga yordam beradi. Ushbu ko'rsatma juda muhim, chunki ustalar yondashuvi qotib qolgan strategiya emas. Hayotingizdagi eng muhim narsalarni aniqlash va turli vositalarning ularga ta'sirini baholashni bitta formula bilan ifodalab bo'lmaydi. Bu mashq va tajriba talab qiladi. Quyidagi strategiyalar tarmoq vositalarini turli tomondan qayta ko'rib chiqishga undab, ushbu mashq va tajriba uchun ba'zi usullarni ko'rsatadi. Ular turli vositalar bilan ishlashingizni yaxshilashga yordam beradi. Bu esa sizning vaqtingiz va e'tiboringizni mukammalroq nazorat qilishingizda qo'l keladi.